Xalq Demokratik Partiyası fraksiyası a'zolari, Oliy Majlis Qonunchilik Palatasi deputatlari, xalq deputatlari mahalliy kengashlaridagi partiyamiz guruhlari bilan hamkorlikda aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish sifatini oshirish borasida olib borilayotgan islohotlar, qabul qilingan farmon va qarorlarning joylardagi ijrosini joylarga borib tahliliy o'rganishni yo'lga qo'yildi. Mana shu o'rganishlardan asosiy xulosa shuki, joylarda sog'liqni saqlash tizimi mas'ullari, hokimliklar va idoralar tomonidan katta ishlar amalga oshirilgan, to'g'ri. Murakkab muammoli holatlar bo'yicha samarali yechimlarga kelingan holatlarga ham guvoh bo'ldik. Shu bilan birga kamchiliklar, resurs va imkoniyatlar yetarli darajada foydalanilmayotgan, mas'uliyatsizlik bilan qaralayotgan holatlar ham yo'q emas. Har bitta qishloq oilaviy poliklinikalarga zarur bo'lgan stomatologik asbob-uskunalarni, ikkitadan ginekologik va xirurgik mali naborlarni, oftalmoskop, otoskop naborlarini va shu bilan birgalikda aynan o'sha laboratoriya asbob-uskunalari qaysi joyda eskirgan bo'lsa, mana shu laboratoriya asbob-uskunalarini berishimiz zarurligini ro'yxat bilan tasdiqlangan. Bugungi kunda mana shu mablag'larni deyarli 80% o'zlashtirilib va bu asbob-uskunalar hammasi joylarga yetkazib berildi.